2009 yılda ishlab chiqarilgan Matiz kraskasi ikkala kriloda bor ekan. 36 ming atrofida chiqaramiz. Bo'ladi mana 35 naqd bo'lsa. Ha, naqd bo'lsa berishimiz mumkin. Variantga keyin kelishib olasiz o'zingiz. Variantga kelishaverasiz. Bo'ladi. Naqd birga 7.5 kami bor. 2007 yılda ishlab chiqarilgan Damazimiz, xo'p, kraskasi 10% ga yaqin bor ekan. Namangan mashina bozorida mana Tikomiz, yili 2000 yılda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza, changan, dubl kabina, Namangan mashina bozoridan 2005 yılda ishlab chiqarilgan Damaz birimiz, xo'p, kraskasi polnimi? Necha bin yili? 2000. Kraska? Radnoy. Kraskasi radnoy, toza ekan. 2010 yılda ishlab chiqarilgan, 2010-11. Kraska? 15%. İkita mı gaz bana? Kursat beyi mi sen? Nakı yetiden çiğ mi sen? Şamız mı? Üç yetti atrofu veremiş. Volga pick up kılıngan 21. Gaz 21. Kimi 9 yılda ishlab chiqarilgan Matiz kraskasi ikkala kriloda bor ekan. Mana bu yerda. Hop, 3 talik. Hop, простой гидравлика без кондиционер. Motor расход qanaqa aka? 2 oy bo'ldi. Hadavoychi. Hadavoylar zo'r ekan mana. 2009. Bir 154 000 probeg mana. 2009. Ochildimi ekan orqasi? Ochilibdi. Bu ana kolonkalar bor ekan. Gazlari bor. Zapaskasi ham bor ekan. Aga nech pul so'rayapsiz? Nech pul? Shuyog'im so'rayapmiz. 3 dan o'tib berasiz. Ya, 3 dan o'tib beraman. Naqd pulga. Naqd pulga 3000ga sotamiz. 3000ga. 3000dan ozmi o'tib bermaysizmi? Hop. 3000 bo'lishi 2009 kraska kriloda, ikkala kriloda. 154 ming yurgan temir gazlari bor. Balolar yangi hadoy qilingan, motorlar qilib qo'yilgan. Hamma demamni ekan. Bo'ldi. Nomeringizni ayting. 305. Nechilik? 94lik. 94lik 305. 9262. 9262. Telegram bormi? Bor, bor. Bor. Dokumentlar joyda. Qayerdansiz? Nanaydan. Nanaydan. Sog' bo'ling. 2008 yılda ishlab chiqarilgan Matiz. Hop, kraskasi mana shu bitta qanotda bor ekan, bu yerda mana pitnosi bor ekan, qirilgan joy. Hop, mana. Konditsioner bor, gidravlika, Everon akkumulyator. Motor rasxod qanaqa aka? Motor yangi. Yangi qilingan, ha? Hadavoy. Hadavoy zo'r. Balonlar mana o'rtacha. Polik chexollari bor ekan. Bir 178 000. Mana temir metan zapaskasi bor ekan. Nech pul aka puli? Bo'ladi ona. 3100. 3000 dan o'tmaysizmi? Kam yo'qmi? 3000 gachi.
Bo'ladi, 3100. Xo'p, bo'lishi 3100 ekan. Nomeringiz ayting. 91. 91 lik 178. 178. Ha, bo'ldi, bo'l ko'rsatib turamiz. 57 55. Telegramingiz bormi? Bor. Qayerdansiz? Shahardan, dokumentlar joyida. Sog' bo'ling. 2007 yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz, xo'p, kraskasi 10% ga yaqin bor ekan, shu pardozga sepilgan. Buni qattiq udar yo'q. Moskorovka tinig'i. Mosta jicha bor. Mosta? Ha. Bor. Damazni kasal. Damazni kasal, Damazlarga tekin kasallik bu. Bo'ladi-da, odam ketsa ovoz chiqib turadi, kibildi. O'shada. Polik chuqurlari bor ekan. 2007 695 000. Magnitofon. Polik chuqurlari bor. Motor qilingan, ha? Motor yangi. Motor yangi qilingan ekan. Pulini nechta bo'lgan buni? 46 million ozgina ekan. 40 milliondan ozgina o'tib beramiz. 46 million so'm ozgina kamaydi. Bo'ldi, nomeringizni ayting. Ha, nomerimdan mashina ana qilaveradi. Ana ular nomerini aytsa. Yana sa shohro, ro'yxatda. 91 lik. Ha, 1 lik 293 1151. 293 1151. Telegram bormi? Sog' bo'ling. 2005 yilda ishlab chiqarilgan Damaz birimiz. Xo'p, kraska 10-15% pardozga sepilgan, ha? Bunaqa qattiq udar yo'qmi? Moskorovkada ovoz. Moskorovka yaxshi, ozgina bor. Musta ozgina bor, 2005. 317 000. Ha, ichlari ham tayyor. Ravozniki, ha? Hmm. Mana polik chuqurlari bor. Hmm. Temir metan bor. Bundan bo'lsin o'tirib. Adamlar chiqim qilmaydi aka? Yo'q, yo'q, tayyor mana do holatda. Xo'p, magnitofonlar ishlaydi, avtomat sistema. Ha, ishladi, ulash kerak, lekin hozir ulanmagan. Nechmi so'rayapsiz? 40 million. O'zgana gami bor. Savdo qilishdimi? Ha, hozir. Nechmi qilishdi? 2 million, 33 million. 35 ga berasizmi? 35, 36 millionga berish kerak. 35 dan o'tib berasiz hozmas? Yo'q, deb o'tib bera olmaymiz, ish. 36 million atrofida sotish kerak biz. Bo'ladigan 35, naqd bo'lsa. Ha, naqd bo'lsa berishimiz mumkin. Nomeringiz ayting, 35 million bo'ladigan. 90 lik 219 60 bar. 60 61. Qaytdiki mashina? Andijon. Andijonlik. Dokumenti shartda bitadi. Uni qayerdan? Shahardan, Namangan. Namangan shahardan, ha? Telegram bormi nomeringizda? Yo'q. Yo'q. Sog' bo'ling. 2005 yilda ishlab chiqarilgan Damaz birimiz, xo'p, kraskasi polnimi? Aytabeta chaqa chuqaga. Udari yo'q mashinani, kaltagi yo'q. Shpakulovkasi. Yo'q, shpakulovka deb. Shpakulovka yo'q. Moskorovkada ovoz. Mani bu qoz muxtarda bor. Ozmoz boram usta. To'pa to'g'ri qilasiz, yo'q desa yolg'on bo'lib qoladi. Polik chuqurlari bor. 631 ming. Rabek, mana magnitofon ishlayapti. Aux kabellar bor. Yo'q desa yolg'on bo'lib qoladi. Mana temir metallari bor ekan. Aybini aytib sotsa hamma yaxshi bo'ladi. Nech pul so'rayapsiz, tog'a? 42 million? 2 million kami bor. 30 millionga berasizmi? Yo'q, balandroq 37 millionga bermadim. 37 ga bermadingiz. Bermadim 37 ga. 38 ga berasiz. Endi uni xudo biladi endi avval. 40 milliondan tushib berasiz? Ha, tushib beraman. 40 million demaydi, qo'rqitib oladi. 40 million so'm kami bor ekan mana. 2005 kraska pardozga sepilgan, shpakulovkasi yo'q, 631 ming yurgan, polik chuqurlari bor, musta ozgina ovoz bor ekan, balonlar yangi. Nomeringiz ayting. 911 8734. 911 8734 nechilik?
99. 99'lik. Qayerdansiz? To'raqo'rg'ondan. To'raqo'rg'ondan. Sog' bo'ling. 2002-yilda ishlab chiqarilgan Damas 1imiz kraska faqat oldi qismida ekan. Ha, oldi deb bo'lmaydi. To'rtta balon yangi. Mana. Moskorovka jim. Jim. Olamiz ekan. Turishcha sotamiz eshitdi-yu. Qancha yuribdi kim bu endi? 851,000. Ha, qopda yurgan. 2002. Magnitofon ishlaydimi? Ha, ulasa ishlaydi. Ulasa ishlaydi. Moskorovkalar jim. Qani aka? Gazlar bor. Mana bo'ldi. Buning ziyorasha. Bir sabab ko'chada qolib ketmaydi. Aka buni Volkswagen. Yaqinroq qilib aytingmi narxini? 40 millionmi? Kelishtirib beramiz. 40 million. Kromo kirib ketdi-ku. Kelishtirib beramiz. Kami bor. Nomeringizni aytib bering. 91lik 360. 91lik 360. Kromo kirib ketgan o'g'lini aytdim. 94 04 04. Unchaga kirdingmi? Murodxon. Murodxon aka, sog' bo'ling. 2010-yilda ishlab chiqarilgan 2010-ga 11 kraska 15% pardozga. Boshdan kaltang yo'g'i? Yo'q. Qada o'ylar. Yaxshi. Yurgan yaxshi o'ziniki. Bo'ldi, ko'ramiz hozir. Body media albatta. Qiziydi-da. Zidina qiziydi, super salon 83000 probek o'ziniki ekan. 2010-yil. Mana orqa balonlar. Zapaskalari bor ekan. Bort nechchilik bu? 3-10. 3-10. Puli. Yel ko'rak qimmatdir. E, 9000 qimmat-ku. Nech pul? Yaqinroq ayting. 8.5. 8.5 dan tushib berasiz, ozmoz. Ha, ozmoz. 8.5000 kami bor. Yo'q. Chut-chut. Chut-chut. Ha. Endi ozmoz kami bor-da endi. Kitobida shunaqa yozilgan. Nomeringiz? 91lik. 1lik 266. 266. 62.20. 62.20. Telegramingiz bor-a? Qayerdansiz? Namangan. Dokumentlari? Ishlik. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Variant qilasizmi? Yo'q, variant yo'q. Bo'ldi gapi. Variant yo'q ekan. 2007-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porter kraskasi 15. 15% ha. 15%. Qada voy? Qada voylar zo'r. Moskorovka? Yaxshi zo'r. 204000 probek. Mana salon. Kojini. Bluts. Qiziydimi? Sidina qiziydi. Bo'ldi. Super salon. Orqa balonlar ham mana o'rtacha. Nima ochiladi? Ochiladi, berdi. Bo'ldi. Taxta. Bo'ldi. Taxta pol qilingan. Yo'q, bu shunaqa chiqadi. Zavodskoy pol. Zavodskoy pol. Hop. Champul. Ha, 7.5. 7 dan tushamiz-a naqd pulga. Yo'q. Variant qanaqa? Shu. Varianti. Variant yo'q. 5000 bersa berasiz 1-2 oyga. Naqd pul. Naqa 7 dan tushing bo'lmasa. Tushamizmi? O'sha 7 atrofida beramiz, oxir. 50 so'm, 100 so'm nari beradi. Ha. 7000 dan 50 so'm tushib beramiz, a? 50 so'm, 100 so'm aqaro baqa. Bo'ldi. 7000 atrofida 7000 kami bor $50 tushib berishadi. Nomer 94. 94lik 279. 279 96. 2 96. Telegramingiz bormi? Ha. Mashinaga qaytdik-ku. Namangan. Dokumentlari? Namangan. Joyda dokument. Hammasi. Sog' bo'ling.
2014 yılda ishlab chiqarilgan kraskasi toza changan dubl kabina Namangan mashina bozoridan 4 ta balon yangi ekan, probek 70 ming yuribdi. Ko'ramiz hozir. Yetmiş ming to'qqiz yuz o'n beş. Yana orqasi. Tentlar bor. Bord 2 metrlik. Nech pul? Nech pul? 7 dan tushib beramiz. 7 dan tushib beramiz. 7 dan. 7 dan. 7 dan tushaylik, 7 dan. 7 ga beramizmi? 72 shaharda. 7 ning tepasida. Endi kelishamiz. Kelishilgan vaqtda deyaveri. Bo'ldi, 7 yarim kami bor. Telefon nomerimiz ana shu reklamadagi ikkalasi. Xo'p, 93lik 493 0029. Shartma. Hop, tagidagi shartmas ekan. Tepadagiga chiqamiz ekan aloqaga. 7 yarimdan kami bor. 2015 yilda ishlab chiqarilgan Changan dubl kabina Namangan mashina bozoridan kraska bitta detallar mana shu krillar bor ekan. Qana o'ylaring yaxshimi aka? Moskarovka. Jimmi? Jim. Qancha yuribdi bu? Sakson bir ming. Hop, magnitofonlar ishlaydi. Kameralari bor, Alloh. Videoregistratorlar bor, kamera. Hop. Balonlar yangi. Balonlar yangi ekan, mana. Orqasi. Bort nechchilik bu? 2 lik. Metan nechta? 2 ta. Nech pul so'rayapsiz? Haligini. Hozir yangilamamiz, turar ham. Bu yerda 7 mingga beramiz ha. Naqqa. Variant qanaqa? 4 ming puli borga. 6 oyga. Kelishamiz. 7 yarimdan tushib berasizmi? Yo'q, kelishamiz demang. 9 ming so'rasam ham kelishamiz deysiz hozir. 7 yarimdan pastda bitadimi? 7 yarimga bitar ekan-a. Endi bozorda bu tortishamizda. 7 yarimni o'tib berasiz. Naqd puli borga. Variantga keyin kelishaverasiz o'zingiz. Variantga kelishaveradi. Bo'ladi. Naqd pulga 7 yarim kami bor. Bo'ldi, nomeringizni ayting. 94. To'rlik. 156. 156. 77. 77. 30. 30. Qayerdansiz? Shahardan. Namangandan. Dokumentlari? Hammasi joyida. Sog' bo'ling. Namangan mashina bozorida mana Tikomiz yili 2000-yil yilda ishlab chiqarilgan. Hop, ikkala old krilloda kraskasi bor ekan, kaltaga unaqa qattiq emas deyapti. Motor rasxot yo'qmi aka? Yo'q. Propana? Bor, propan. Motor rasxot qilmaydi? Yo'q. Qada o'ylari? Yaxshi. Mana salon. To'shakchalar bilan qo'yib qo'yishibdi. 550 ming. Probek. Magnitofonlari bor ekan.
propan qo'yilgan ekan. Nechmi so'rayapsiz aka? 25 million. 25 million. 20 million o'tib berasizmi? Yo, 20 million o'tib beraman. Qanchaga berasiz? Bo'ladi qani. Yoqtirganga qarab gaplashaveramiz. Sopotda aytinglar. Xo'p, barter qanaqa aka? Damas usatamiz ki, oldim almashtiraveramiz. Damasga? Damasga barter qilaverasiz. Bo'ldi mana. Damasga barter bor, 2000-yil kraska, ikkala mana shu oldi kriloda. Udori qattiq emas deyapti. Propan 2000-yil 550 ming yurgan. Holat yaxshi holatda, tikuvimiz 25 million kami bor ekan. Nomeringizni ayting. 97-lik 371 371 1583 1583 Telegramingiz bormi? Yo'q. Qayerdansiz? To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'ondan. Sog' bo'ling. 1998-yilda ishlab chiqarilgan Tikomiz. Xo'p, kraskasi polniy asujit bo'lgan. Aka, motor rasxod? Rasxod yo'q. Rasxod yo'q. Holat yaxshi, ha? Holat yaxshi. Gazlar qo'yilgan ekan. Qada bo'ylar qanaqa? Qada bo'ylar yaxshi. Mana balonlar. Stochan o'tiramiz endi. 98 bo'lik chiqollari mana chiroyli qilib qo'yishibdi. Abdulani probegi 206 ming ko'rsatyapti. Probeg almashgan-a? Qabul almashgan. Qabul almashgan, ikkinchi kurik. Balki uchinchi kurik deb. Orqasini gazni ko'rsatdik. Bu kapronmi bu? Kapron. Nechtalik bu? 30talik. 30talik. Qancha yuryapti? Yuradi, 150 km. 150 yuradi. Nechmi so'rayapsiz? 2100. 2100 narx so'ralyapti. 1.5 ga berasizmi? 2000 dan tushib berasiz, ha? 2000 beraman. Yaqinroq aytaveraylik. 2100 deyapti. 2000 kami bor, mana 98 kraska polni sepilgan. Udari yo'q ham mashinani. Hozirda bor. Qaytida bor. Ichiga o'tmaganmi? Oldida bor-da, endi udar bor oldida. Xo'p, ozgina kaltaga bor ekan. 1.5 ga beravering aka. Kaltaga ham bor ekan-da. Kaltaga bor endi. Mashina o'zini olib. Bo'ldi. Xo'p, 2000 dan tushib beriladi. Nomeringizni ayting. 94-lik. 4-lik. 153. 153. 35-30. O'z qayerdansiz? 3 tomon. 3 dana. Telegramingiz bormi nomerda? Bor. Bor. Bunisi ham sizdan, ha? Bunisi ham menga. Necha buni yili? 2000. 2000. Kraska? Radnoy. Radnoy. Kraskasi radnoy, toza ekan. Xo'p, mana. Motor rasxod aka, Atlanta akkumulyator. Bunga gazdan qo'yilgan. Motor rasxod qilmaydimi? Yo'q. Hada voy. Mana balonlari. Bu polni shunka bo'lgan. Shoshib buni 2.5 ming demangda. Buni. Ye? Kiyarim aytasmi turpman men. Polni shunka bo'lgan ekan, mana chiqollari bor, qo'linglari bor. 2000-yil 308 ming. Kapronmi bu ham? Kapronmi? Yo'q, bu temir. Nechmi so'rayapsiz bunga? Bu ikkita bo'ladi. Ikkita mi gaz balon? Ko'rsatib beringmi? Ochib qo'ying, ko'raylik. Bo'ldi. Bu gaz baloni ikkita ekan mana. Qoyil.
Ortaya kalk, kalk, kalk. Kimingchil kraskasi radnoy, motor xadovoy rasxot yo'q, ikkita temir metani bor, temir akalasi ham. Kelasan. Nech pul so'rayapsiz bunga? 3200. 3000 dan tushib berasiz. Kimingdan bormi yildir? 3000. 3000 dan tushib berasan ozgina. Nomeringiz 90? Shu 94lik. To'rlik 153 35 30. 153 35 30. Mana shu ikkala tikovimiz, mana shu akamizga qarashdik. Telegramlari bor, aloqaga chiqib o'rasizlar bemalol. Uychidan Namangandan. Sog' bo'ling aka. Ey mana hurmatli obunachilar, Namangan mashina bozoridan Volga pikap qilingan 21 gaz 21 kraska polni. Voy maladies. Motor o'ziniki? Motor qilingan. Tayyor mashina. Akkumulyator yangi ekan. Motor rasxot yo'q, gazlari bor. Rasxot qilmaydi? Rasxot qiladi, gaz rasxot. Bo'ldi, gaz quyadi xolos. Hadovlar qanaqa? Hadovoy qilingan. Meni pul topadigan odam kerak. Mana salon. O maladies mana. Volga pikap. Pastga olinganmiz kurs. Rulda bo'lardi, 21larda pastga olingan, mana orqasi. Mana bu tarafdan ham ko'rsatib qo'yamiz. Buni gazni nechtaling buni? 100talik temir. 100talik temir. Nech pul? 25 million. Yoz 20 million dedingiz-ku? 20 millionda adashmadim mayli. 23 million sotaman. 20 ga berasizmi naqqa shtirga? Kelaversin. Gaplashaveramiz. Sotdim ham 20 million shtirga. 20 million shtirga sotdingiz. Sotaveraman. Undan tushmaysiz. Yo'q. Nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 373. 373. 33. 33. 21. 21. Yili nechchi edi? 2019. 66-yil qayta jihoz 2019 bo'lgan. 66-yil qayta jihoz 19. 66-yil. Telegram bo'ydi. Dokumentli bo'ydi. Telegramingiz bormi, nomeringiz? Qayerdan so'zingiz? Yangiqo'rg'on, shu yerda yashaydi. Yangiqo'rg'on. Dokument bitamiz aytdi. Shu yerda bitadi, hech qanaqa qimirlamaydi. Sog' bo'ling. Egasi pulni olgan odam pulni sanasa, dokumentini olaveradi. Xo'p bo'ladi.